Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli kun, hurmatli O'zbekiston Respublikasining prezidenti janob Mirziyoyev Shavkat Miromonovich. Hozir soat tongi 07:32. Bugungi sana 8-aprel 4-oy 2026-yil. Hozirda vaziyat shu taqozo qilgan ekan, bosh shifokor janob Usmonov Islom O'tkirovichning chaqiruvi bilan hamda Amir Temur klubi vrachimizning yo'llanmasi bilan hozirda mana Chinoz tibbiyot birlashmasining infeksiyon bo'limining 7-palatasida yana muolajaga keldim. Bu holat davom etyapti. 29 avgust 8-oy 2025-yildan beri. Bir necha bor yotyapman. Meni natijasiz muolaja bilan muolaja qilib kelmoqda. Hamda Banisada shifokorlarning qo'lida shamollash, pnevmoniya kasalliklari bilan hatto qo'shimcha kasal bo'lib bemor bo'lib kelmoqdaman. E'tibor beringda, avvaliga natijasiz muolaja bilan meni muolaja qilishlari yetmaganidek, hatto menga har tomonlama bepisandliklar qilganliklari yetarli bo'lmaganidek, yana menga natijasiz muolajani davom ettiryapti. Men yana har galgidek sabr qilib, Vipsga qilgan kuniga qadar sabr qilganimdek sabr qilib, yana ko'rib, guvohi bo'lib, shu palatada yotib kuzatyapman. Yotgan joyimni hammasini ko'rib, guvohi bo'lib boryapman. Allohim karomat ila yozgan so'zim bor. Ko'p narsaga e'tibor bersang, ko'p narsalarning guvohi bo'lasan deyman. Hamda bunga qo'shimcha mazlum holimda tuhmat bilan jinniga chiqarilishini oldin 208 kun vaqt mobaynida ichida 13-avgust 2017-yildan boshlab Toshturmaga tiqilgan kunimda men sizning so'zlaringizga ilhomlanib, o'sha ilk prezidentlik faoliyatingiz boshlangan vaqtdan beri, ya'ni boshlangan kundan deb aytaylik, boshlangan kundan men ilhomlanib mana bu she'rni yozdim, Toshturmada yozdim. Jahlni emas, aql va vijdonni ishlar, qonunlarni buzmagan holda deb. Lekin afsus, oradan 1-2 yil, 3 yil o'tgandan keyin asl haqiqat fosh bo'ldi. Sizning O'zbekiston Respublikasiga qilayotgan xizmatingiz va eski konstitutsiyamiz, birinchi asosiy konstitutsiyamiz va siz yangilagan ikkinchi konstitutsiyamiz vaziyatlarini ko'rib, guvohi bo'lib, taajjublanish ila norozi bo'lish men tomonidan yuzaga keldi. Men barcha vaziyatlarni ko'rib kelyapman. Butun xalqimiz ko'rib kelyapti. So'zimni aytmoqchiman. Toshturmaga o'sha yotib yozgan so'zim sizdan ilhomlanib, lekin hozir sizdan ilhom ololmay qoldim. So'zingiz boshqa-yu, qilayotgan ishingiz boshqa. So'zim shundan iborat. Allohning karomatiga yozganman, mazlum holimda. Jahlni emas, aql va vijdonni ishlar, qonunlarni buzmagan holda. Bu mening so'zim. Qog'ozga tushirgan, Allohning karomatiga yozganman. Afsus, siz konstitutsiyani yangiladingiz. Va bu konstitutsiya yangilaganingiz bilan nima hal bo'ldi? Va bu yangilagan konstitutsiyangizda hamma moddalar kitobda qolib ketyapti-yu. Avvalambor yana bir marta aytaman. Shu eski konstitutsiyamiz davrida ishlagan o'sha rahmatli prezidentimiz Islom Karimov va qo'l ostidagi barcha buyrug'i bo'ysunuvchi boshqarmalar xodimlar hammasi noqonuniy ishlagan ekan. Noqonuniy ishlagan ekan. Yana bir marta aytaman, noqonuniy ishlagan ekan.
va siz u tizimni adolatsiz, nopok degan masalada qo'pol aytganda, yengil qilib aytganda, siz undan ham yangi qonun, vijdon, mantiq, shariat yaratgandek mana bu konstitutsiyamizni yangiladingiz. Va bu konstitutsiya undan 5 battar holatda ishlamayapti endi hozir. Hozirgi davr shunday bo'ldiki, maynavozchilik va 200-lamachilik davri bo'ldi. Paxtakorlik davri bo'ldi. Paxtakorlik qilib sizni hamma gapirib qo'llaydi, yoningizdagilar. Lekin xalq ichidan sizni qanday gapirayotgan va qanday fikr qilayotgani va sizga bo'lgan qanday ko'ngil to'lmasligini, nafrat deb aytmay, ko'ngil to'lmasligini ichida saqlayapti. Chunki bizda xalqimiz Jirinovskiy aytganidek qanaqa insonligini bilasiz. Jirinovskiy yomon tomonlama tushuntirdi. Men yaxshi tomonlama tushuntiraman. Xalqimiz mehr oqibatli, vijdonli, sabrli va boriga qanoat qiladigan qanoatli. Qanday qiyinchilik kelsin chidaydi. Tegirmonga solib un qilsa ham qaytib butun chiqadida. O'shanday qilgan zolimliklaringizni, hammalaringizni hozircha tegishli deb aytib turay, tegishlaringizni hurmat qiladi, qo'rqadi. Lekin aslida biz hammamiz Allohdan qo'rqishimiz kerak, bandasidan emas. Hozir men xudchunuq inson bo'ldim. Meni o'ldirib yuborasizlarmi? Qaytadan o'sha jinniqlarga chiqasizlarmi sog'lom holimda, yana ukol solib, meni qiynab, menga nafaqa berib, u yana bas ko'rsatadi. Lekin sizlarni oxiratni kutib olamiz. Allohim oldi. Mana shu mazlum bandalar O'zbekiston Respublikasining qo'shtirnoq ichida xo'rlanib, sharmanda qilinib, oyoq osti qilinib, har tomonlama dabdala qilib kelayotgan fuqarolaringiz, biz sizlarni kutib olamiz. Yana bir marta aytaman. Murojaatim kun sayin yuqori darajada borsa boradi, endi ortga qaytmaydi. Xohlagan ishingizni qilmaysizmi? Lekin javobini bu dunyoda ham, u dunyoda ham berasiz. Siz va qo'lingiz ostidagi xodimlaringiz. Xoh shifokor bo'lsin, xoh amaldor bo'lsin, xoh organ xodimi. Hech biringiz Allohdan qochib qutulamaysiz, taqdiringizdan qochib qutulamaysiz va xunuk xotimangizdan qochib qutulamaysiz. Inshaalloh biz sizlarni Alloh oldida kutib olamiz. Hozir esa qanday jinoyatga bu dunyoni tilda aytganda, u dunyoni tilda aytganda gunohga qo'l urishlaringizni tomosha qilamiz. Chiqayotgan qonunlar, qarorlar, farmonlar, buyruqlar, ichki buyruqlar hammasi fuqaroni eshak qilib minishga, og'zi guchidan solishga va ularni xo'rlashga qaratilganligi hammaga ayon bo'lib kelmoqda bora-bora. Eng birinchi boshlandi. Siz ko'rib, qo'l qo'yib, imzolab, tasdiqlab va o'sha xodimlaringizga, qo'l ostingizga, barcha xodimlaringizga gazni bosiladigan buyrug'ingiz shundan keldiki, 200 kilovat, 500 kilovat gaz svet bo'yicha oshib ketsa qo'shimcha pul to'lash, qo'shimcha pul to'lash. Hozir davlatimiz, ona vatanimiz O'zbekiston Respublikasida to'lovlar, soliqlar, jarimalar bo'rtilib, xalqni pulini shirish, xalqni to'nash bilan chiroyli tarzda faoliyat rivojlanib, faollashib, davomiy tarzda kuchayib bormoqda. Xalqni ichki qo'zg'oloniga olib kelmaysizmi hali bu kuni? Yoki Andijon voqeasi, Qoraqalpoq voqeasiga o'xshab qilib tashlaysizmi xalqlarni? Biz xalqimizni. Xalqimiz ko'payib ketdi-da, 38 million bo'lib ketdi. Putin aytmoqchi. Rossiya prezidentining молодец aytgan gapi. Soliqni ko'paytirma, boshqani ko'paytirma deb tushuntiryapti-da, davlatimizda jo'rliklik ko'payib ketadi, aferistlik ko'payib ketadi deyapti. Hozir hamma chiroyli tarzda jo'rlik, aferistlik ko'payyapti. Xalqni pulini shirish uchun har bir boshqarma xohlagan buyrug'ini chiqarib yotibdi. Shulardan bittasini aytib, kulgilisini Toshkent viloyat endokrinologiya bosh shifokori xonim Munir Maqsudovna Karimova qanaqa qog'oz chiqargan, hujjat tilxat chiqargan,
tilxatni na shtampi bor, na ro'yxat raqami bor, na o'sha больницаning nomi bor. Endokrinologiya degan nom yo'q. Bizning shifoxonada degan bo'ldi xolos. Va bo'lmagan narsaga oldindan qo'l qo'ydirib, o'zlarini soqit qilish uchun va xohlagancha fuqarolarni boshqarish uchun tilxat chiqargan. Va o'sha tilxatga menga qo'l qo'yishga majbur qilgan. E'tibor bering. Men qulmanmi yo plenga tushgan insonman bular uchun? Asli O'zbekiston Respublikasining fuqarosiman, O'zbekiston. O'zbekiston degan narsa sizlarga kerak emas, bir musulmon. Butun bir davlatga bizning tug'ilib o'sgan ona vatanimizga kindik qon to'kilgan yurtimizga. Oramizda kindik qon to'kilmaganlar ham bor. Kevol beqi hukmronlik qilayotganlar bor. Men shu yerda tug'ilganman, men shu yurtda tug'ilganman. She'rlarim bor men hattoki. Allohning karomati ila tegishli insonlar yordam bilan she'rim hammasi kitob egasariga chiqqan mana. Nima keragi bor to'g'ri ishlamasdan fuqaroni bunchalik jig'ib yaron qilib, qonni ichib, ko'zni qonga to'ldirib. Bilasizlarmi, mana shu ketishda ichki qo'zg'olon bo'ladi. Men qilmasam ham, ya'ni qo'limga men qurol olmasam ham, boshqalar oladi. Keyin xalqni qirasizlar. Men qo'limga qurol olmayman. Men qo'limga ruchka olaman. Amir Temur qilichi yetib bormagan joyga deydi. Alisher Navoiyning qalami yetib borgan deydi. Agarki qanaqadir menga hujum bo'lsa, unda o'zimni himoya qilish uchun men u holda albatta qurol olaman. Meni qo'limga qurol tushgan kuni qirg'in borot bo'ladi. Meni bunaqa vaziyatga ro'para qilmanglar. Meni bunga majbur qilmanglar. Men hozir to'g'ri yo'ldaman. Jinoyat gunoh yo'lda emasman, to'g'ri yo'ldaman. Qonundan, shariatdan, vijdon, mantiqdan to'g'ri harakatlanish yo'ldaman. Bor yo'g'i nomimni oqlash yo'lida. Meni nomimni oqlashlarga malol ekan. Ya'ni shu qoralangan nom bilan qolishni xohlayotgan ekansizlar. Men oxirigacha kurashaman. Sizlarga o'xshab tuhmatchi, yolg'onchi, munofiq, bo'xtonchi bo'lmayman. Lekin men sizlarni tuhmatchi, yolg'onchi, bo'xtonchi deb aytmayapman. Lekin men inshaalloh O'zbekiston Respublikasi prezidenti bo'laman endi. Allohga tavakkal qildim. Amin. Sizlarni asl basharalaringizni ko'ryapman hozir. Bitta menga qilgan hujumlaringizni men o'zimni aytganimda men juda ko'p narsaga guvoh bo'lyapman. Hozir men shu mayda-chuyda materiallarni chiqaryapman. Asosiy materiallar hali turibdi. Milliy xavfsizlikka qarashli, boshqalarga qarashli, prezident o'ziga qarashli. Hammasini agarki menga biror bir kor qolib bo'lsa boshqalar chiqaradi. Unga qadar maydasini chiqarib turaman sizlar tomosha qilish uchun. Nega? Men endi kirishdim. Men shu kungacha xo'rlandim, sabr qildim, tishimga qo'ydim, tishimga. Kuni kelib sizlar bu dunyoda men bo'lamanmi, yo'qmi? Yoki sizlar bu dunyoda bo'lasizlarmi, yo'qmi? Lekin bu xalq mana shu ketishda ketsa, albatta ko'tariladi. Ichki qo'zg'olon, urush bo'ladi. Sizlarga shu kerakmi? Nega to'g'ri ishlamaysizlar? Nega odamning qonini ichasizlar? Har bir boshqarmaga boring, больницаga keling. Muammo, shikoyat qilish kerak, yozish kerak. Yozsa pisir deydi. Yana boshqa gaplari bor, aytishga hozir no'g'ri aytishga. Iltimos, inson bo'ling. Inson, bizda hayvondan farqimiz insonligimiz, bizda aql bilan vijdon bor. Faqat vijdon yo'qlar hayvon ishini qiladi. Ular kim ekanligini o'zi biladi. Menga javob bermayotganlar va qoniga tupurganlar. Meni xo'rlaganlar. Hozir darsni davom etaman. 15 bo'lyapti.